حق اویغان اشکره اوش جدیدیزم این یارق صحیفه‌لرده بوگن من مشه خلق اویغتش دا حرکتلرده اوش جدیدیزم یوللرنی جدیدیزم تدبرلرنی حالیم من دوام ایترش کره bu butun ziyolilar hozir juda ham tarqatgan kech ziyolilar bir-birimizga mundoq yaqinlashib mundoq xalq hayoti haqida xalq ahvoli haqida mundoq ochiq-oydin bahslasha olmaydi bu juda ham ko'ngilsiz holat. Achinarli hol demoqchi. Achinarli hol.